Qadrbaland qadrdonlarim, sizlar Havlob TV kanalini eshitmoqdasiz. Bugungi mavzuyimiz Yigitali Mamajonov haqida. Yigitali Mamajonov 1990-yil 16-iyunda Moskvada tavallud topgan. 2012-yil Toshkent teatral institutini tamomlagan. Yigitali Mamajonov birinchi ishtirok etgan kinofilmi 2011-yil Yozsiz yil kinofilmida bosh rolda ishtirok etdi. Shundan so'ng 2012-yilda Onamning orzusi kinofilmida bosh rollarda ishtirok etdi. Shundan so'ng 2012-yilda Muqaddas burch kinofilmida kursant rolini ijro etdi. 2016-yilda esa Oyqiz ertagi kinofilmida jonboz rolini ijro etdi. 2013-yilda Poyga kinofilmida Uchar obrazida bosh rolda o'ynagan. Yigitali Mamajonov aktrisa Muqaddas Saydullayevaga uylangan. Ular farzand kutmoqda. Ma'lumot uchun Yigitalining 3-chi Muqaddasning 2-chi turmushi. Yigitali Mamajonovning avvalgi turmushlaridan 3 nafar farzandi bor. Aktyor Rayhon bilan turmushidan 2 o'g'li va Chimkentlik Nigina ismli qiz bilan turmushidan 1 qiz farzandi bo'lgan. Muqaddas Saydullayeva esa avvalgi turmushidan Sadiya ismli qiz farzand ko'rgan. Aktrisa Instagramdagi postlardan birida hayotiy tajribamga ko'ra insonlar birovning shaxsiy hayotiga ham aralashib turishni buzib yuborishgacha ko'rib guvoh bo'ldim. Shaxsiy hayot shaxsiyligicha, sirligicha qolgan yaxshi. Oilamni bundan buyog'iga har qanday balo-qazolardan uzoq tutaman deb yozgan edi. Biz esa ularga baxt tilagan holda bugungi videorolikimizni nihoyasiga yetkazamiz. Bizning kanaldan uzoqlashmagan holda videoni ko'rib bo'lgach like bosib, bizning kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.